Кукуруз lar xilma xilligini qaranglar, akalar. Bu oddiy shirinlik ekan, bu jicha achchiq qo'shilgan ekan. Qaysi birini olaykin deb rosa o'ylanib turib, oxiri o'qib oldim. Yaxshi ham ingliz tilini bilaman. Ingliz tilini bilmaydigan odam bilmasdan olib yeb ko'rardi. "И, бля, bu кукуруз ga o'xshamayapti-yu ta'mi", deb keyin tashlab yuborardi. Agar o'zini majburlab yemasa. Nima ekan bu desanglar, akalar, cho'chqani terisini kuydirilgan holati ekan. Mana, fried pork skins. Ya'ni qaranglar, кукуруз ga o'xshab turishini, bu bo'qi deyishdi jalab, нихуя bilib bo'lmaydi. Bunisi esa cho'chqani yog'ini kuydirilgani ekan. Пиздец, a, qaranglar, блядь. Shu til bilish kerak edi, akalar, o'zinglar bilmagan holatda gunoh qilib qo'yishinglar mumkin. Sizlarni ogohlantirib qo'ydim, gunoh ish qilib qo'ymanglar. Yaxshi odam ekan, gullar otilsin. Odamlarda hayotida qanaqadir voqea bo'lishi kerak yo maxsus joyga borish kerak yoki нормальный расход qilish kerak video ishlashlari uchun. Men shunchaki magazinga kirsam bo'ldi, onasini emsin, video tayyor. Ana shuning uchun ham meni ko'pchilik yomon ko'rsa kerak. Hezalak u bu degan gapini orqasida просто ko'ra olmaslik, ko'tini teshigi achishyapti turgani, ko'p achchig'i yeb o'tiradi, chichgani chichib bo'lgani ham bilinmaydi, o'tiraveradi ko'ti kuyib. Ana shu holatda qada bular meni ko'rib poylab o'tirishadi, ish qilib просмотр i kam bo'lyaptimi, ish qilib подписчик kam kelyaptimi deb. Bo'qi deyishlar 100% shunaqalar дохуя yo'l ochib berdi. Thank you. Aynan ketdi, kulib menga qarab turibdi momo qiz. Truck imni лобовой ini artib yuboray, ozoda bola ekan deb o'ylanglar meni.